To'yxonani to'ldirib, suymagani suydirib, to'yxonani to'ldirib, suymagani suydirib, boshqa. Hey, artist, o'chir! Selektorga kirishim kerak. Eshitaman, Davlat Nazarbekov. Ha, Chilonzor bilan Yunusobodda issiq suv bilan sovuq suvni o'chirdik. Hisobotlar tayyor, ertaga yetkazaman sizga. Qiy, o'zi nima ish qilar ekan? Davlat ishda ishlaydi. Ayt. Qo'shiqda ayt. Boshqa bo'ldirib, o'ynashga. Bitta turqingizni ko'ray. Abdiz deding. Xunukcha ekansiz. Yoshingiz katta ko'rinar ekan. Siz ham meni sevimli qahramonimga o'xshar ekansiz. Qaysi? Gargamen. Eshitaman, Davlat Nazarbekov. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Срочно ketishim kerak. Nimaga? Ishxonada дежурство ekanman, bormasam bo'lmaydi. Ha, uydagi дежурство ni kim qiladi? Uni ertaga qilaylik. Yanami? Ona, duo qiling. Ya, onam deb o'ylabman sizni. Dada, duo qiling, ishga ketishim kerak. Yana ketyapsizmi? Kelin davlatni ishida indamang, yo'ling bexatar. Ey Xudo, shu gargamenim uyda bir kecha dam oladigan bo'lsin, odamga o'xshab diydoriga to'yay. Kal boshidan boshqa hech narsani ko'rganim yo'q. O'g'lim, uka.